2024 yil o'tkazib yuborib bo'lmaydigan sport tadbirlari bilan to'la. Taqvimingizga mana bu o'yinlarni kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yil ikkita yirik futbol musobaqasi bo'lib o'tadi. Qatardagi Osiyo Kubogida 24 ta davlat ishtirok etadi. Tojikiston musobaqada ilk marta qatnashib, tarix yaratmoqda. Afrika Millatlar Kubogi qit'aning eng yirik sport tadbiri sifatida kurashlarga boy bo'ladi. O'nlab futbol yulduzlari maydonga chiqadi. Ular orasida Liverpulning Muhammad Salohi Misr uchun kurashadi. Tennisda Novak Djokovich Avstraliya ochiq chempionatida katta dubulg'ani rekord darajada 25-chi marta yutib olish uchun bellashadi. Agar yutsa, u dunyodagi eng muvaffaqiyatli o'yinchiga aylanadi. Belaruslik Arina Sabalenka ayollar o'rtasida chempionlikni saqlab qolishga umid qilmoqda va kriketni kengroq ommaga yetkazish maqsadida AQSh ilk marotaba Jahon Kubogiga ham mezbonlik qiladi. Angliya Germaniyada o'tadigan Euro 2024 musobaqasida favoritlardan biri. Fransiya ham chakki emas. Chipta lotereyasi uchun dunyo bo'ylab muxlislardan 30 milliondan ortiq ariza kelib tushgan. Velosportda esa Tour de France va ayollarning Tour de France Femmes qaytmoqda. Bu yil erkaklarning poygasi Italiyada boshlanadi va Nitsada tugaydi. Odatda u Parijda yakunlanardi, ammo Fransiya poytaxti bu yil yanada kattaroq sport tadbiri, Olimpiada va Paralimpiada o'yinlariga tayyorgarlik ko'rmoqda. 14 mingdan ziyod sportchilar medallar uchun kurashadi. Yangi sport turlariga break dance va skateboarding kiritilgan. Xo'sh, siz qaysi davlatga muxlislik qilasiz?